Shunday deyverasiz tog'a. Men sizga savol bersam, hozir topolmaysiz. Qanaqa savol, qarang. Aytayinmi? Aytchi. Nimaga tovuqning ko'kragi yo'q? Ha, tovuqni ko'kragi bo'lmaydi, tuxum deydi, to'g'rimi? Ana, Ha, nima deysiz? To'shi bor, ha. Ko'kragi bo'lmaydi, to'g'rimi? Ay, siz ham bilmaysiz ekan, ay. Chunki xo'rozning qo'li yo'q. Ahmoqsan. Ay, tog'a. Ha. Tog'a, E, mana qistir qistirab bor ekan bu yerda. Qara, ana 10 ming ishlab men oldi. chiqdim-da, зато. Ha. E, молодец, Tog'a. добрый. Ha. Mana Farmon aka bor-ku. Ha. O'tgan kuni шортик olib keldim. Ya sen nima qilyapsan bu Ay, napitkalarni? hozir kuyovlar konkurs o'tkazamiz. Kelin, ya ha, san haligi bechora mana hali turmushga chiqmagan Rahmat. jiyanim turmush, ya shunaqa joylari bormi? Rahmat, mayli. Biz berganda Ana, ko'cha ko'rganda bu, davra ko'rgan mana u. Ye, молодец, sariq bola. Biznesmenning bolasimi? Xo'p, nimaga olib chiqding endi shunaqa qilib buni? Ay, konkurs o'tkazamiz. Undan oldin bitta gapimni aytib olayin, tog'a. Ha, Ana Farmon aka bor-ku. ha. Menga ana шортик olib keldingiz-ku ipodromdan. Ha, uzun шортик olib kelib beruvdi. Ha. Sovib qoldi, kiymagin uni. E, kiydim-da shuni. Kiydingmi? Ha, kiyib ko'chada bekib tursam, Farmon aka o'tib qoldi. "Sohiba," dedi. "E," dedi. "Mana shu daraxtga bitta tushib chiqsang, 50 ming beraman," dedi. Voy, marrasi chiqsa, chiqadi deb o'ylaganda. Chiqdim. Didoring qursin sani, kallasi ishlamagan to'poy. Man nomus qildiribsan, san daraxtga tepasiga chiqarib qo'yib, шортик ini ko'ryapti. Ay, men ham тупой emasman, tog'a. Шортик ni chechdim dag'in, keyin chiqdim. Hop, nimaga bu баклажка larni olib chiqding? E, qachongacha juraman? Ovqatni shahzodani kutib, hozir bor-ku, menga nomzodlar rosa ko'p bu yerda. Ana shulardan 10 tasi chiqsin-da jigitlardan. Jinagina o'tibarlar bormi? Sahibani deydiganlar. 10 ta, 10 ta jigit. Sobir aka 10 ta chiqing. emas, bittasi yetadi, nima qilasan 10 ta? Bittasi bo'ladi. Ha, bu ikkita chiqsin, mayli. Ikkita, ikkita. Qani, kim chiqadi? Jinagida o'ti bormi? Qani, ha, hali jiyanim turmushga chiqmagan. Ey, зато qiz bola. Ha, shu yerda nima qilmanglar, sal chekkaroqqa chiqib turaylik, iltimos. Sal o'zinglar joyiga o'tirib Ey, olinglar. qani kim chiqadi? Bormi? Bormi, bormi? Ikkovimiz chiqsak bo'ladimi? Mana shu kepkali menga boynidan beri ko'zini qisib yotibdi. Yo'q. Bunday qilib qo'yadi, tog'a. Ha. "I love you, I love you," deydi. Ko'zini qisyaptimi? Mana shu ko'zini qisdi. Ha, balki постоянно qisib yuradi. Qani, bu yoqqa kelchi, jiyan. Kelingchi, kelingchi. Ana shu. Keling, keling endi. Mana jinsi kiygan mana. Ha, Mana ana. shu. Keyin o'zim tanlayin yana, maylimi? Qani, yana bitta. Mayli, san hop, nimang nima? San nima topshiriq bermoqchisan? Ha? Men hozir mana shu баклажка dan topshiriq beraman-da. Ha. Indamay turam. Ay, yana bitta chiqsin. Mana yana bitta kepkali bo'lsin, ikkita kepkali bo'ladi. Qani?